Bitta gap aytaymi? Qayta hayotga kelmasligimizni hammamiz bilamiz. Hayotga bir marta kelamiz. Shuning uchun keling, sizni hurmat qilmagan, sizni qabul qila olmagan, sizni mehringizni anglab yeta olmagan odamlardan uzoqroq turing. Unaqa odamlarga ortiqcha energiyangizni sarf qilishni o'zi ahmoqgarchilik. Shu uchun o'zingizni yaxshi ko'rib, o'zingizni seving, o'zingizni hurmat qiling. Chunki siz bilmaysiz, siz qattan bilasiz, balki barcha odamlarni yaratayotganda Allohim ayni sizga kelganda qo'liga olib, shu bandamni o'zgacha, boshqa bandalarimga nisbatan umuman boshqacha qilib yaratdim deb peshonangizdan bir silab yerga tushirib yuborgandir balki. Shu uchun siz o'zingizni hurmat qiling, o'zingizni yaxshi ko'ring, farzandlaringizni yaxshi ko'ring. Siz birovning ko'nglini olishga majbur emassiz. Sizni ham baxtli yashashga haqqingiz bor. Siz ham kimnidir arzanda farzandisiz. Xuddi ularda ham arzanda farzand bo'lgandek, u farzanddan baxtli yashashga haqqi bor deb bong urishganidek, sizni ham baxtli yashashga haqqingiz bor. Shu uchun keling, o'zingizni ortiqcha siqmasdan, energiyangizni boshqa yo'llarga sarf qilmasdan, asablaringizni buzmasdan, hayotdan zavq olib, mazza qilib yashang. Chunki hayotga bir marta kelamiz. Bizani ham baxtli yashashga boshqalar qatori haqqimiz bor.